Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, kanalimiz a'zolari, chorva ishqibozlari, bormisizlar? Bugun Shavot firma bozoridamiz, haftaning 3-kuni. Ana bola sutdor sigir, qisir sigirlarni narx-navolarni, bo'g'oz sigirlarni narx-navolarni telefon nomerlari bilan so'rashga harakat qilamiz. Sizlardan iltimos, qo'ldan kelgancha поддержка turgan layklarni bosib. Assalomu alaykum, siz qarmang. Mana qop-qora. Bolasan bormi buni? Ikkicha. Qop-qora. Mickey Mouse varianti o'zi ham. Mana ajoyib zakon narsaga. Suti nechik buni? Nechanchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Bo'ylari ham baland, ajoyib narsa ekan lekin. 25 ta. Bolasini qarang mana, bolasini qo'shaylik ana. Mickey Mouse. 10 litr suti bor dedingizmi? 6 litr. 6 litr. Bolasini tashib qarang. Bor, bolasi. Bolasi ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Yeb ichish kasal sog'ib pisandlar sog'ib. Mol nemniki bu? Shavatni Moskva kalozini. Izi bormi anginde? Ava. Telefon nomerini ayting, qiziq qollar. 88 Ava. 360 Ava. 0455. Shunday zo'rlari bormi? Bundan beri. Bu inab turganmi yo'q qizil? Bu nechanchi bolasi bu? İkinci. 2. He. Ikkinchi bolasi. Bolasi ikkicha? Üççe. Ikkichami? He. Suti nechik suti? Doyi suti nechik? Suti. Kelishmadi. 8 8 litr suti bor. Ham orqamni ko'rsatib. Beradi bu 8 litr. Beradi, beradi. Beradi, beradi. Bolasi o'kitcha, ikkinchi bolasi shu telefon nomerini aytib o'tib ketdi, og'amiz telefonlashib bemalol savdolashaverasizlar. Bolasi o'kitcha variant. Bolasini sutini berib ham sizni adam o'zina kelib kalab olib ketadi bu. O'kitchasi. Ana sen bo'ylari 1.10 chiqadi. Necha so'm bo'ldi? Necha so'm bo'ldi ular? 21? O'kitchang ikkisam. Zakonniy, yashmaysiz. Alaykum, assalomu alaykum. 22 kilo bolasini nechanchi buni? Birinchi bolasi, suti nechik? Suti 3 litr beradi. 3 litr suti bor dedilar, birinchi bolasi. Bo'ylari 1.5 kilo. Nima mol deysizmi? Shavat o'zini telefon nomerini aytamiz, qiziqqanlar bo'lsa. Bolasi o'kitcha qachon? Sotib ketami? Bolasi nomi o'kitchami? O'kitcha ekan, oladilarmi? Ajoyib. Yaxshi savdosin bersin. Bo'g'oz variantlari. Ko'p odam so'rab turadi, bo'g'ozlardan chiqar deb. Mana. 3 oylik bo'g'oz bu. 9? Unda haftalik ishi bormi buni? Yo 10 kunlik ishi bor. 29'da 9 ay to'ldiradi. 29'da 9 ay to'ldiradi. Shunda noyabrni bir 5-6 doğadi xudo xohlasa. Buni bir 10 kuni qolibdi buni. Nechanchi bo'g'oz bu? 4-chi. Puli-chi? 20 bo'lsa bitadi. 20 million bo'lsa bitadi. 20 dan pastdan bitmaydi. So'rab o'tirmasinlar telefon. Beradi 10 20 dan pastdan 19 da bitadi unda. Molni bo'ylari baland, ajoyib narsa. Yeb ichishi kasal sog'ib pisandli. Telefon nomerini ayting qiziqqanlar. Ya, uni telefonda sotamiz. Shu yerda sotiladimi? Yaxshi, savdosini bersin. So'zim akam, doya, assalomu alaykum. 20 yaş. Bolasi nomi? Balası Paşa. Qachon bolasi? Ikkinchi, uchinchi bolasi? Uchinchi, Birinchi balası. birinchi bolasi. Necha litr suti bor? 5 litr var. Bolasidan tashqarimi? Elillari. Birinchi bolasi qachon? Telefon nomerini aytamizmi? 94 Ava, 666 ava. 35 36. Endi pulini ayting buni. Ha? Pulini. Necha so'm so'radi bozor? Pazar 16 16 yarım so'rayapti. 16, 16 yarim. 16 yarim bo'lsa berasiz shundan. 15 ham so'rayapti. 15 ham so'raydi. Bozorda ama Bozor, 12 ga bozor. so'raydi. Ava. Ko'ngliga chiqqan diyda berasizmi ben? Ava da. Telefon nomerini aytdingiz. Yaxshi, so'rasin bersin. 16 yarim ossa beramiz dedilar. Telefonlashib so'rashib olaverasizlar. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. O'sha gaplashgandan foydasi yo'q. Dangal vaqtga. Necha so'm bu? Assalomu alaykum. 50 million so'm. 40 million bo'lsa ketadi dedilarmi? Sizdanmi bular? Bo'g'ozmi? Yo'q, bolasi bor, ikkinchi bolasi tug'ish. Bolasi bormi? Qocharmi? Smetana gibrid bor. Qocharmi bolasi? Smetana gibrid. Mana sen baland narsa ekan. Bola bir yetalak ko'rsatman. Tam bir ko'rsating mana. Mashalloh. Yerlara qaranglar. Hayda bana. Bu yoqqa tushir. Mana. Ilom. Hayda tushir o'sha. 40 milliondan osta beriladi deb turibdi. Mal sog'ilib turibdi jo'ra. Azangi kelishdi. Mana. Qani yeyib ichib 100% ang. Bu mollar bersangiz beradigan mollar bular. Yilina qarang, yilina. Al boylar. Jism 40'dan arayan da gelişemiz. Ben onda soraganın faydası yok. Alıp satar mı? Alıp kopma. izi bor. İzi ba. Telefon nomeri ayting, qiziq qoladi. Telefon numarı aytib dedi. Ava, 045 ava 0550. 0550. Uyda izi bor yana, ang shuninglar bormi shuninglar? Qiziqqanlar bo'lsa yana bemalol telefonlashib savdolashib olasiz. Shavatdan adres? Shavatda adres. Molam kichkina narsa emas, baland narsa ekan. 35 milyon bunu yarısına gelmedi 10 mal aldım. Ava, ava. Hey, beqaga, hey, jo'ra, beqaga. Bolasi qachar? Sementala gibrid. Bolasi sementala gibridini. Ajoyib narsa ekan. Yeri sen geldin bir yere. Ben 35 dep durum. Aldım. 40 milyonu Samarkandlara bermedik. Ben Semerkant emas, ben Xorezm ben. Bizden bize kasım var. Ajoyib mol ekan. Bering, Yok yok. bering, bering. Ben o adam sorandan xabarim. Necha so'radi zaten? Ben 35 dedim balağa. 35 million so'radi. 40 milliondan kamini yo'q dedi. Bolasi qachar? Ajoyib yana. Yok valla ben ölüm ben. Satmadım. Yok valla. Kapacılık yok. Hayt. Yok alacak veremez mi öyle? Bering, bering. Bak bu alacak mı bir kere? Amca adam soramıydı ki. Yomon-ku bu brat. Ben soramadım. Oy, Ben xabarim yok. nasıl Sana sorattım. Sana atacak dedim. Sorattım mı sana? Nasıl? Bilemedim. Lekin ben Yaxshi. 35 dedim. Ben Sarı kürtken içinde yürümezler dayın. Gayim eken bu başka mı eken bu da? yaşlı. Ay, 300 kaç? Yok yaşlı. 3 million, 3 million. Yok yaşlı yok rahmet. Ben Semerkant emas, ben Xorezm. Doğru rahmet ha. Tamam. Bering axir. Yok yok ha. Yok. Zo'r savdo bo'ldi, bering. Biraz ziyan Ya 1000 göremez. so'm, 500 so'mlab ne demesen işte. Ziyan göremez burasında ziyan. Ziyan fayda xudo. Zo'r gapni to'g'ri aytdi lekin ustam, olib sotaman dedi ya. O, alıp satar mı? Nima olsaz? Aldım azanda malını. Izi bor deb turibdi uydagini. Vurdum bak. Yok yaşlı. Ben ölüm ben. Bana bıçına çıkmadı on malını onda 42 mi 43'ten vermiyordur. Mol bilan mol. Doğru. Sodasını versin. Buni Kim to'ydirmoq ham kerak buni ang. Kim kazan sodasını? Yine altı diş indi çıkarıp tuttu. Qani bir ko'rsatmang qani. Ine. Ine. Dishlar. Yine altı diş. He. Bemalol telefonlashib savdolashaverasizlar. 40 million bo'lsa Yine beradi malıyım shunda. ha karayım ben. Telefon nomerini qoldirdik. O'sha qarang. Mashalloh. Yaşlı. Şunun için hem şu pulunu ver. Yanınıza aynen. 240 milyon dedi. Ava. Yok, şunun için hem şu pulunu ver. Doğrusu da yine ödeyecek. Yine. Yiyecek qachon? Götünü ellerine karan ödeyecek ne? Yine. Yine yaşlı. Yine verecek. Canavar tüfele mallar edersin kalem bilen sızgan değil. Haydi. To'rt joyda. Stok bu joyda. Yok yaşlı. Savdo pishmini shundan necha so'm bo'ldi hozir baho? Yine canavar mal. 37 million so'm oldi. Köşeyden 125 bine çıktı aha. Yo'q, Evet, ey. göğüşten aytavermesen ya. Sağlıkını aytma. Ahir bereket tapın. Dollaram göşem bir yürüydü. Mesela bravo Hey, beş beş. Tünün toya mal aldım. Tamam. Ha. 40 tane bo'lsa bitadigan bo'ldi bu. Assalomu alaykum. Tuzum ekan mana bola? 21. Bolasi qachon? Nechanchi bolasi? Uchinchi bolasi. Yani sen ham yettiqonni o'zida. Necha so'm bo'ldi bu dayı? 8 million so'm. Ha, uchinchi bolasi. Necha litr suti bor dedingiz? 5 litr suti bor. Sochkilar ham 4 joyda butun. Bozor necha so'rading? Bozor 18,5 19 so'radi. 18,5 so'rab turibdi shunda. Yani 19'u bereceksizmi? Doğru mu? 2 so'm qo'shsa beraman. 19'dan 1 so'm qo'shsa berasiz. Ne numara bu? Shavatniki. Shavatnikimi? Telefon nomeri ayting qiziqqanlar. 90dan Tamam. 434 Tamam. 67 07. 6707. Üçüncü balası desang qaçar. Zo'r narsa ekan. Necha so'radi zapcha? 19 million so'm so'raldi yana. Bolasi qochar. Nechanchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ichi 2 oylik bo'g'oz. Necha suti bor buni? Soskalar ham 404 joyda ekan. 6 yedi suti bor. Bu pulini chizim dedingiz? 25 million bolasi shu narsa ajoyib narsa. Shunday yashagan yaxshi, 2 oylik qo'ydiraman deb o'tirmishlar. Aytganning o'zida bolasi, manasi 3 bolasi ichi. Bola 25 million so'm baho aytildi. Bozor 19 so'rab turibdi buni. 19 dan osta berasizmi? 20 ga bitadi bu shunda. 20 dan qaytib beraman. 20 dan ham qaytib beradi. Aytib turibdilar, 20 dan qaytib beraman dedilar deydi. Shavatli molim bor. Urganchli moli. Urganchli moli deydi. Telefon nomerini ayting qiziqqanlara. Telefon saytani so'rab. Ayting, so'rab turibdilar bunday mollarni ko'p. 99 683 27 27. 27 27 dang. Uyda izi bormi? Uyda izi bormi? Uyda izi bor dedi. Yana sotiladigan dedi. O'zi ikki molim bor dedi. Birinchisi bu, ikkinchisi ham bor dedi. Ikkisi ham yana bola dedi, dedi. Sotaman deb turibdilar. Urganch shahrida adres, telefon nomerlari aytilgan, telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Yana bola. Bolasi ikkicha, enasi bilan deng bo'libdi-ku bu. Necha oylik bu? Bolasi 8 oylik, enasi bo'g'oz. Enasi bo'g'oz. Necha oylik? 5 oylik bo'g'oz. Enasi 5 oylik to'shchi bo'g'oz. Bu nechanchi bolasi bu enasining? Ichindagi ikkinchi, suti necha suti? Suti yo'q. Suti yo'q, ang. Bolasi emadi lekin shunda. Bolasi emadi dedi, suti yo'q. Puli necha so'm? Puli 22. 22. Bozor so'radimi buni? 21 so'radi. 21. O 22 21 so'radimi? Ova. Necha bo'lsa berasiz buni? Shu 22 bo'lsa berajak. 22 bitadimi bahosimi ya? O'zingcha buni? Ikkichani o'zini so'rab turibdilar. Ikkicha 12. Ikkicha 12 million. Nani ayting, telefon nomerini ayting, adresini aytib bering bir. Ya so'rab turibdilar 21 og'a. Shu 22 bitadi tutma. 22 bo'lsa beradi. Telefon nomerini aytamiz bunda. Yo'q, sotiladi. Uyda izi bordir. Yo'q, izi yo'q. Yaxshi sadasin bersin. Olamizmi? Olamizmi? Nechanchi bolasi? Uchinchi bolasi. Uchinchi? O'kitcha qachon? O'kitcha. O'kitcha. Sutini ichik buni. Suti normalniy. 3 litr, 3 litr. Sut ololmaydi. 3 litr bor, ang? 3 litr suti bor deydi bolasidan tashqari. Bo'ylari ham baland narsa, podpисчикlar ajoyib. Etiqon o'zida qop-qora sigir yana, bolasi ham qochar. 3 bolasi. Savdo pishdimi? Yo'q, yo'q. Bozor necha so'radimi? Bozor 20 gacha so'rab turibdi. 20 gacha? Ha. 20 bo'lsa berajaksiz. Ang So'rab turibdi. Telefon nomeri ayting, telefon nomeri ayting, telefon nomeri. Telefon nomer 93 dan Ova, 727 ova 87 03. 87 87 03. 03. Adres? Adres Gullan. Adres Gullanda. Telefonlar so'rashib olaverasizlar. Bozorda odam yaxshiroq to'lishgan, savdo zo'r o'tib turibdi. Qo'ldan kelgancha savdoni olish kerak deb deyman. Puldan talab qilib doim. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Qancha so'm ekan bu? 27. 27. Bolasi o'kitchami? Qachon? Suti necha? Suti. 6-7 litr suti bor deb turibdilar. Bolasi qachon? Nechanchi bolasi ekan bu usta? Birinchi bolasi. Ichi nechik buni? Bo'g'oz. 1 oy 2 oy. 1 oylik, 2 oylik bo'g'oz ichi. Necha so'rab turibdilarmi? 22. 22 dan osta berasiz. 23 dedi. 23 mi? Telefon nomerini aytamiz, qiziqqanlar. Ya meniki emas bu. Usta telefon nomerini aytib beramizmi? Ya. Sotiladi, ang? Sotiladi, savdosi o'tib turibdi. Ajoyib narsa ekan, bo'ylari baland. Assalomu alaykum. Usta, bo'g'oz kisir. Bo'g'oz bu. Bo'g'oz, necha oylik bo'g'oz bu? 8 oylik bo'g'oz. Nechanchi bolasi? Nechanchi bolasi? Birinchi bolasidan 8 oylik bo'g'oz ekan. Evet. Bo'ylari ham baland, yana kelagasidan olinmasin, olinma. Kelaki variantini. Bo'ylari 1.40 chiqadi. Hurmatli подписчик lar. Ichi nog'a qo'yilgan buni. Simentalang. Pisandlangiz. Nerni moli bu? Urganch. Bahosini chizimda deysiz. 35. 35. Bozor necha so'radimi? Salkam 30. Salkam 30. Telefon nomerini ayting, qiziqqanlar bo'lsa telefonlashadi. Ko'p odam so'rab yuribdi bunday mollarni. Красный степень. 99 99 500 566 66 53 ang. Urganch shaharning moli. Hurmatli вообще uzoqdan ham ko'rsatamiz. Videoda kichkina ko'rsatib turgan bo'lishi mumkin, katta mol ajoyib narsa. Baho bo'ladi. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Usta, tuzum ekanmi? Assalomu alaykum. 25 milyon. 25 million. Endi sotilyapti. Savdo sotdikmi? Qarang. Endi buzmanglarda bermish ular. Necha usta, necha so'radingiz? Necha so'radingiz? 20,5. 20,5 million sotdi, 25 million baho aytilgan. Nechinchi oylik bo'g'oz? Qisirmi? Qisir variant, yani so'ymoq ajoyib narsa. Yalnız. Usta, uring shappatni. Uring, bering axir. 200 so'm qaytib beraman. Nechadan? Ha qarang, netmasangiz ham buzmanganda uni. Buzmay bering shuni. 200 so'm, 300 so'm xudo bersa sizga uring. Ha, Xudo bersa. Uring, olam, uring shappatni. bering. Ha, ana. Mana 20 Nechaga ketdi? 20,5. Ajoyib so'ymoqqa. So'ymoqqa o'xshaydi bang. Bunday buni yoqqa yurishingiz kerak. Mana savdo pishdi. 20,5. So'yilmoq. Simental qachar. Necha so'm ekan bu? 30 so'm. Bo'g'oz qisir. 3 oylik garantang. Ha, az tekshirdik. 3 oylik bo'g'oz hozir tekshirdik garanta dedi. Mana hurmatli подписчик lar, bo'ylar ham 1.25 chiqadi. Stakan tuyak. Oq tumshuq deydi-ku. Dish buzma. Shoh variant bu. Ne nimali bu? Urganch. Urganch shaharniki ang. Bozor necha so'radi uni eng qimmat so'radi? 23,5 soat turibdi bular. 23,5mi? Bening zo'r so'rabdi. Ya assabayas deydicha. Did 30. Okay. O'zim 30 mi? Ha. Ben gelişti. Ben bunu Endi sal qaytamiz 1-2 so'm. telefon nomerini aytsang qiziqqanlar uchun. 97 516 35 05. Xudo xohlasa ularlar ishqibozlari ko'pmi? 3 oylik. 3 oylik. Yaxshi savdosini bersin. Ya. Og'a, bo'g'oz qisir. Qisirmi? Qisir variantdan ang. Necha do'g'an bu? Birni do'g'an. Necha so'm bahasi? 30. 30 bozor necha so'radi? Eng so'ragan ayting, baland so'ragan. 25. 25. 25 ta asta bersak, bitta so'm bahasi mu? 25 ta assa bo'ladi. Telefon nomerini ayting qiziqqanlar. 99dan Ava 972 ava 1062. 1062. Yaxshi savdosini bersin. Hurmatli подписчик lar, shu videomizni yakunlaymiz. Xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Qo'ldan kelgancha telefon nomerlarini ham oldik, adreslarini ham oldik. Bemalol telefonlashib, savdolashib olaverasizlar mollarni. Xudo xohlasa yaxshi manfaat videolarni chiqarishga harakat etamiz. Qo'llab-quvvatlab turganlar uchun hammaga rahmat. Shu videoni yakunlaymiz.